Alucard geroyida siz bilishingiz kerak bo'lgan asosiy 3 ta ma'lumot. Agar siz bu 3 ta ma'lumotni bilib olsangiz, keyingi o'yinlarda g'alaba qozonishingiz foizi juda ham katta bo'ladi. Birinchi ma'lumot: to'g'ri pozitsiya tanlash. Alucard bu les yoki opit uchun yaratilgan geroy. Uni noto'g'ri pozitsiyada o'ynasangiz, oson yiqilasiz. U 4-darajaga chiqqandan keyingina haqiqiy kuchini ko'rsatadi. Shuning uchun boshlanishda farmga e'tibor bering, jangga shoshilmang. Ikkinchi ma'lumot Alucardning skillari haqida. Alucardda birinchi skilli: Alucard sakrab yeriga zarba beradi va dushmanni yaqinlashtiradi. Bu jangni boshlash yoki qochayotgan geroyni ushlash uchun yordam beradi. Alucardda ikkinchi skilli: atrofidagi dushmanlarga zarba beradi va o'zini jonini to'ldiradi. Shu sabab bu jang o'rtasida juda ham muhim skill hisoblanadi. Alucardning ultasi eng xavfli quroli hisoblanadi. Uni yoqqandan keyin har bitta udaringiz 2 barobar kuchli bo'ladi va har bitta urgan udaringizda sizni joningiz ko'payadi. Agar Alucard geroyida sizda mukammal sborka yo'q bo'lsa, men sizlarga o'zimiz sborkamni tavsiya qilaman, o'ynab ko'rishingiz mumkin. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar va keyingi videoda qaysi geroy haqida video joylashimni yozib qoldirsalaring, eng ko'p like yig'gan kommentga qarab video joylayman.